Assalomu alaykum Master Pirilo obunachilar, sizlar bilan Abdurov, sizlar Master Pirilo 04 kanalini kuzatib bormoqdasizlar aziz aka-ukalar. Kachilada ovoz yo'q, asabga tegmaydi. Eng avvalo birinchida mana shu turadi. Tak, bizda adresni so'raydigan insonlarga bizda adres Noxiya Shahrituz. Temirga bog'liq ish bo'lsa, sizlar to'g'ri manzilga tushdilaringiz. Temirdan nimaiki kerak bo'lsa, ekranda pastda nomer turibdi, murojaat qilasizlar. Tamomiy Tojikiston kelishilgan holda dastavka, ustanovka qilib berishga harakat qilamiz. Mana shunday kachila zakaz qilganda va nihoyat olib keldik, tushirdik, ustanovka qildik. Albatta kachila bilan birgalikda uyda oldiga, eshikning ustiga kazirok zakaz qilganda uni ham hozir ko'rsatamiz. To'g'rimi? Mana shunday kazirok zakaz qilganda aziz aka-ukalar, oddiy, jiddiy, kompaktni. Maqsad talabga javob beradi 100%. Ustiga qor tushadimi, yomg'ir tushadimi, uzilib ketmaydi. Hammasi devorga, ankarga baquvvat olingan. Kimgaki temirdan nimaiki kerak bo'lsa, bemalol shu ekrandan nomerga murojaat qilasizlar aziz aka-ukalar. Xayolga kelmaydigan ishlarni odamlar, podpisчиклар zakaz qilyapti. Qo'ldan kelgancha tayyorlab, olib borib, ustanovka bo'lsa ustanovka, yetkazib berish kerak bo'lsa yetkazib berishga harakat qilyapmiz. Tamomiy Tojikiston, ba'zi bir podpisчиклар oldindan bizni kuzatib borayotgan bo'lishi mumkin. Ha, kuzatib borayotganlaringiz uchun kattadan katta rahmat. Xatman mana shu videoni aziz aka-ukalar WhatsApp gruppalarga podelitsiya qilib qo'yingizlar. Biz shu videomizga bitta like tugmachasini bosib, xatman mana shu kanalga obuna bo'lib qo'yingizlar aziz aka-ukalar. Nima deb qolamiz? Kimgaki temirdan nimaiki kerak bo'lsa, sizlar albatta to'g'ri manzilga tushdilaringiz. Bizda adres yana bir bor aytib o'taman. Noxiya Shahrituz. Bizga adresda muhimi yo'q. WhatsAppdan murojaatga chiqasiz. Tamomiy Tojikiston. Tojikistonda hamma o'g'liga borib xizmat qilamiz kelishilgan holda. Sizga nimaiki kerak bo'lsa, masalan, sklad qurish kerakmi, angarmi biron yo navesmi, parnikmi, katta narsalardan, mol fermami, umuman qizig'i farqi yo'q. Zabor qilish kerakmi, kirishami, xullas kalon temirga bog'liq ish bo'lsa, bu bizda kasbimiz aziz aka-ukalar. Tamomiy Tojikiston qo'ldan kelgancha xizmat qilishga harakat qilamiz. Nima deb qolamiz? Hammaga sog'lik, omonlik, tinchlik. Keyingi videoroliklarımizda ko'rishguncha aziz aka-ukalar. Ustilari birinchi sort polikarbonat, birinchi sort bu. Polikarbonat birinchi sort. Mana taxta bo'ldi, shifofka bo'ldi, lak bo'ldi, двойной lak bo'ldi. Hozir ikkinchi sloy lakni o'rganamiz, hozir o'tira olmaymiz. Temirdan nimaiki kerak bo'lsa, Master Pirilo sizlar xizmatlaringizda. Master Pirilo kanaliga obuna bo'lib qo'ysalaringiz, shunday dizaynni zo'ridan zo'riga ega bo'lasizlar, guvohi bo'lasizlar. Assalomu alaykum Master Pirilo podpisчиклari. Sizlar bilan Abdurov, sizlar Master Pirilo kanalini kuzatib bormoqdasizlar. Razmer 2 ga 6 uzunligi. Mana bu detski bu. Maktabda o'qiydiganlar uchun ovoz chiqarmaydi. Sami glavni bu yerda защита plankasi bor. Mana bunday press urganda kraska qotmabdi hozir. Mana yerda защитный bor, ol samarizga olamiz. Bu yer turnik, ham detski, ham vzrostli bo'ladi. Bu pastga tushadi albatta. Bu podvesnoy kachila bu. Bu oyoq bilan bo'ladigan kachila. Tamom men o'zim ustaman. Meni ishim internet. Internetda ko'raman, dizaynlarni ko'raman. Nima sohada ishlasa odam, shu sohani izlaydi, qidiradi. Dizaynni ko'rdim. Tamom esingida holi bunday kachila shaxsan men o'zim oyoq bilan uchadigan kachila tamom esingida ko'rganim yo'q. Nima uchun tamom esingida nomer 1 dedim? Sababi mana shu. Mana shu tamom esingida oyoq bilan uchadigan kachila yo'q holi. Mana bu yerga suv idishlarni qo'ydik. Bu yerga telefon qo'yiladi. Albatta mana bu yerga bemalol spokojno o'tirib telefonni qo'ysangiz bo'ladi. Mana bunday. Xohlasangiz vertikalni, xohlasangiz gorizont. Hamma dizayn o'ylangan buni. Ancha mehnat qilindi. Bu
Bu yerda eski bitta zakaz olgandik. Bu holi pauza bo'lib turibdi. Chunki vaqt bo'lmayapti, ulgurmayapmiz o'shda. Bular 4 ga 4, 1.8 edi. Buni zakazchiga video qilib suratini tashlaganimda aytdiki, baquvvat bo'lsin. Puldan muammo yo'q. Puldan muammo yo'q. Baquvvat bo'lsin dedi. Buni asli kachilani bunday plan zakazchi xayolda yo'q edi. Menga aytdiki, ota-onamga bitta kachila bo'lsin dedi. O'zimga dedi, turne bilan brus bo'lsin dedi, press uradigan. Yosh bolalarimga dedi, kachila bo'lsin, detski dedi. Ana endi biz nima qildik? Biz 3 ta quyonni bitta o'q bilan urdik. Bu yerda 3 ta quyon emas, o'sha 4 ta 5 ta quyon bo'lib ketyapti. Hammasini naqsha qilib, chizib, dizaynni men zakazchiga tashladim. Zakazchi ko'rdi. Ofarin, zakazchiga ma'qul bo'ldi. Kelishdi, mana shu dizaynda tayyorlashga qaror qildim. Endi hammasini tayyorladik. Mana hozirgacha ishimiz tugagan yo'q. Melchovka, krastikalar ketyapti.